O'rtoqlar, mana sementni narxini bilgani keldik. Xo'p. Bu ana mostdan tushgandan keyin to'g'ri kelasizlar, shu yerda joylashgan. Mana bu Navoiy ekan, to'g'rimizdagi. Uni kilosini 830 dan sotyapti ekan. Navoiyniki. Xo'p, mana bu yerda Sherobodniki bor ekan mana. Buni 850 dan ekan kilosi. Nargi tomonda Tojikistondagi bor ekan. Uni kilosini Tojikiston mana 1100 ekan kilosi. Endi bilmayman bu yaxshi bo'lsa kerakda Tojikiston shunga qimmat yo'q, qimmat kelgan uchunmi. Xullas o'rtoqlar, mana Navoiy 830, Sherobod 850, 1100 mana. Bu shifer Navoiyniki ekan, bo'ladigan narxi 48 000 dan deyapti. Hali yana pastroqda, xo'p, Quvasoy, boya boshqa joylar bor, ularda ham bir ko'ramiz narxlarini. Shiferning narxi 48 000. Mana o'rtoqlar, biz hozir xullas mostdan tushib kelgandan keyin uzunda o'zi. Mana shu yerda osizini oldida turibdi Ma'ruf degan ukamizni. Taxta, shifer, yana gipsokarton bormi? Bor, bor. Hamma narsa bor ekan. Aka, nomerni aytib yuborsangiz, bular telefon qilamiz. 91lik 512 512 mi? 512 2912 2912. O'rtoqlar, mana hozir narxlar bilan, sotiladigan narxlar bilan tanishamiz. Buyog'ini agar yana savollar bo'lsa, akani o'ziga bemalol telefon qilib bilishlaringiz mumkin. Aka, bu shifrlar qanchadan shifrlar? Shifr bir Toshkentniki. Xo'p. Oxirgi narxi 46 000. Oxirgi narxi 46 000. Ularchi? Ham shunday. Oxirgi pachkalarimiz Quvasoylik. Quvasoy qancha bular? Quvasoyniki 50 000. Quvasoy 50 000. Bu Toshkentniki 46 000 deb aytasan? 46 000. 46 000. Bular ham shu. Bular ham shular. Mana o'rtoqlar, shifrni so'raganlarga narxi mana 46 50 bu 50 46. Buchi? Samarqand 47 000. Buchi? Ham Samarqand qolgan shular. Shundan ham bo'lsa 47 000 ana. Xo'p, endi taxtalarga o'tsak, buruslar bormi? Buruslar yo'q. Buruslar keladimi vobshata? Keladi. Qanchadan endi mana narxini bilib qo'ysang yaxshida buruslar. 200 minglar bo'ladi atrofida. Bitta buruslar, ha? Bu nima bu? Bu strapl 14 ga 4. 14 ga 4. Qancha buning narxi? 88 ming. 88 ming oxirgi narxi. Uzunligi qancha? 6 metr. 6 metr. Bular patchifirni rekalar. Rekalar. Keyin patolochni rekalar ham bor, ha? U haliga 5 ming. Aha. Patolochni 3300. Bu metri 5000, to'g'rimi? Metrida. Agar bog'da 270 000 bo'ladi 54 metr. Agar olsa sal arzonroq tushadi uni. Bularcha aka? Ularning oxirgi narxlari 12 lik 48 000, 12 ga 25. 12 ga 25 48 000, uzunligi 6 metr. 6 metr. Bular o'nliklari. O'nliklar? O'nliklari 40 000. O'sha 2 lik, 10 lik 6 metr. Qancha dedingiz? 40 000. 40 000. Nariyoqdachi? Bularcha aka? 12 lik, 18 lik. Bu 18 lik. 105 000. Uzunligi qancha buni? 6 metr. 6 metr bu. 38. 38. Xohlagan razmer bor. Bular shundan ha hammasi? Hammasi shundan ha. Nariyoqdagilari maydami? Bu 12 lik. Mana ular ha. Bu ham 308 ha, pasti 4. Uzunligi 6 metr. Narxi? Narxi 70 000. 70 000. Bularchi? Bu 20 lik, 115 000. Oh, bu 20 ga 4. Uzunligi 6 metr. 115. 115 000. Mana o'rtoqlar ko'ryapsizlar. Aka, sizga agar kesib ber desa, kesib ham beraverasiz, to'g'rimi? Kesib beraman. Mana o'rtoqlar, nomerlarni ko'rdilaringiz, kesib ham beraveradilar. Bularcha aka? Bular haligi nimalar, ha? Bu arzon ham berasizmi bularni kesa agar? Yo'q, yo'q, bular o'zimizga. Ha, bular sotilmaydi, ha? Bo'llarga jon. Bularchi? Bular ham bu orqani olmasangiz bo'ladi. Orqa kerak emas. E, nargicha yangisi. Yo'q. Fanelalarimiz nechiga necha bu? 3lik, 1.5 ga 1.5. 1.5 ga 1.5 qancha narxi? 55. 55 ming so'm. Bu shifrlar o'sha narxlari. Gipsokartonchi? Gipsokarton 30 000. 30 000 so'm? 2.5 ga 1.20. 30 000 ekan. Qayerdagi bu?
Bu jar qo'rg'on. Jar qo'rg'on. Bularchi bu? O'zi 48 ming. Nechiga necha bu? 2.5 ga 175. 2.5 ga 175. Mana o'rtoqlar, sementni narxi bilan tanishdik. Hozir mana shifer taxtalarni, yana hozir boshqa qurilish materiallarini ham ko'ramiz.